Marafon loyihasi doirasida Dekas kompaniyasi va M-Factor media loyihasi asoschisi tadbirkor Hasan Mamasaidov hamda Inson biznes akademiyasi asoschisi Bobur Musaboyevlar Farg'ona davlat universitetiga tashrif buyurdi. Mehmonlarni oliygoh faoliyati bilan tanishtirar ekan, yoshlar biznesi borasida mazkur tadbirkorlar amalga oshirilayotgan ishlarni qo'llab-quvvatlashini bildirdi. Ko'plab iqtisodiy loyihalar yaratilgani, Oqbilol o'quv agrouchastkasida talabalar tadqiqotlari natijasida yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlari, Do'stlik tajriba amaliyot markazidagi qoramolchilik, naslchilik, chorvachilik, shuningdek asalarichilik sohasidagi ilmiy tajribalar xususida gapirib o'tdi. Uchrashuv davomida oliygohning xorijiy mamlakatlar bilan olib borayotgan ilmiy, iqtisodiy hamkorligi, rivojlanib borayotgan Fardo-Vengriya, Germaniya munosabatlari, dunyoning nufuzli reytinglarida egallab borayotgan o'rni e'tirof etildi. Muloqotda mehmonlar ayni kunlarda oliy ta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan biznes forumlar maqsadi, biznes marafon treninglari mohiyatini oshib berdilar. Universitet rektori ushbu loyihani qo'llab-quvvatlagan holda tadbirkorlarni iqtisodiyot va agrar qo'shma fakultetlariga taklif qildi. Ayni daqiqalarda Farg'ona davlat universitetining iqtisodiyot va agrar qo'shma fakultetlarida biznes marafon motivatsion treningi ko'tarinki kayfiyatda davom etmoqda. Uchrashuv davomida aholi bandligini ta'minlash, yoshlar va ishsiz fuqarolarni malakali kasb-hunarga o'qitish, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish borasidagi ustuvor vazifalar ijrosi kun tartibida bo'lmoqda. Hasan Mamasaidov o'z so'zi avvalida prezidentimizning yoshlarga bergan imkoniyatlari haqida gapirib, tadbirkorlikning ilk davri hamda bu sohaning qiyinchiliklari, kamchiliklari, loyihalardagi asosiy jihatlar to'g'risida to'xtalib o'tdi. Shuningdek, M-Factor loyihasi haqida talabalarga batafsil tushunchalar berdi. Sohaga qiziqqan talabalarning savollariga hayotiy misollar bilan javob qaytardi. Yakunda esa o'z savollari bilan muloqotda faol ishtirok etgan talabalarga sovg'a sifatida kitoblar jamlanmasi topshirildi. Manda bu trening juda ham katta taassurot qoldirdi. O'zimga kerakli bo'lgan hamma savollarimga juda ham master class darajada va bu menga katta motivatsiya berdi. Endi men kelgusi ishlarimda Hasan Mamasaidov tomonidan olgan maslahatlarim bo'yicha, o'sha bergan qo'llanmalari bo'yicha yurib, o'zimni biznesimni ochib, katta jahon bozorigacha chiqmoqchiman.